Assalomu alaykum kanalimizni kuzatib boruvchilar. Mana Xudo xolasa Shahroxonda boshlagan ishlarimiz nihoyasiga yetdi. Mana bu yerda mo'yka, bu zakatovka, bu esa 30 litrlik qozon. Bu 80 litrlik qozon. Ikkovini mo'risi bitta joydan chiqib ketyapti Xudo xolasa. Mana bu esa tandirimiz. Xudo xolasa ertaga tandirda ham yoqib ko'rsatamiz. Bu sevat qo'yadigan joy. Xudo xolasa mana hozir yoqishlarini ham sizlarga ko'rsatamiz. Ekonomishli va Xudo xolasa eshiklarni ochib qo'ysa ham tashqarilarga tutun chiqmaydigan zamonaviy deyiladimi? Shunaqa Xudo xolasa mana tortishlarini ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa avtomat bo'lib tortyapti mana. Xuddi ichkariga motor o'rnatib qo'ygandaqa sxemasi yaxshi ishladi Xudo xolasa. Xudo adashtirmasin. Mana Xudo xolasa kichkina qozon tekshirdi. Endi katta qozonga o'tamiz mana. Katta qozonimiz ham mana Xudo xolasa tortishlari yaxshi. Mana ko'ryapsizlar Xudo xolasa. Xudo xolasa zo'r. Kimga shunaqangi xizmatlar bo'lsa, videoni oxirida nomerlarimizni qoldiramiz. Xudo xolasa O'zbekiston bo'yicha qo'ldan kelgancha Xudo xolasa qilib beramiz. Narxlarni Xudo xolasa ko'rishganda gaplashaveramiz.